Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib sostendada bo'lgan Yuto 404 marka texnikamiz sotiladi akalar. Mini pagirchik so'ragan akalarimiz uchun. Bu pagirchigimizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Surxondaryo viloyati degan, ishlab chiqqan yili 2008-yil. Karchopka chizili ham bor bu texnikamizni. Texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, akalar 11 ming dollar ozmoz kami bor. Ekrandagi murojaat uchun telefonlarga telefon qilib, yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin akalar. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Obuna bo'lsangiz, keyingi texnikalarni birinchilardan ko'rishga muvaffaqiyat bo'lasiz. Kommentariyaga omad deb yozishni ham unutmang akalar. Köpçülükler 1 milyon böl olmaysan de yaptı. Özbekistonluk, Tojikistonluk, Kırgızistonluk, Kazakistonluk, Türkmenistonluk, brodarlarım, cigarlarım. Şu videonu köreyken meselelerin like, patpiskanı bozup, komentariyada kaysı davletten meselelerin taddeşke de bozup getirdiler cigarlarım. Boşkalarım körsün. Bizler kan çekenliğimizi köşat koyak. Yalgon yaşıramaz. Konkretin like, patpiskanı bozunlar. Manga şu... Likey. Ana endi navbatdagi texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolosalli MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi akalar. Bu traktorimizga qara motor qo'yilgan. Balonlar 15.5lik 60-70% ishlab turibdi. Balonlar ham yaxshi. Bu texnikamiz manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati Payariq tumani degan akalar. Narxiga keladigan bo'lsak 65 million ozmos kami bor. Ekrandagi murojaat uchun telefonlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin akamiz bilan gaplashib. Kimda qanaqa texnikalar bo'lsa, reklama xizmati bilan bog'laning. Texnikalaringizni reklama qilib beraman. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Ana endi navbatdagi texnikamiz akalar, mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib sostendada bo'lgan MTZ 82.1 texnikamiz ham sotiladi akalar. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 2021-yil ishlab chiqarilgan. Texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati degan akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 275 million ozmos kami bor. Ekrandagi murojaat uchun telefonlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin akalar. Yana bu texnikamizni videosi ham bor. Videoda tomosha qilishingiz mumkin ishlashlarini. Ana endi navbatdagi texnikamiz akalar, mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi akalar. Bu texnikamizni manzili Samarqand viloyati degan bu ham, bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1995-yil ishlab chiqarilgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 110 million so'm ozmos kami bor. Ekrandagi murojaat uchun telefonlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang akalar. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz akalar, mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib sostenada bo'lgan pirsibimiz ham sotiladi akalar. Bu pirsibimizning holati normalni sostenada turibdi. 3ta baloni normalni sostenada, bitta baloni sal eskiroq ekan akalar. Bu texnikamizni pirsibimizning narxiga keladigan bo'lsak 9 million so'm Buxoroda ekan akalar. Batafsil ma'lumotni murojaat uchun telefonlarga telefon qilib olishingiz mumkin akalar. Ana endi navbatdagi texnika bilan tanishamiz akalar, mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi akalar, 3 kolosali. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, Samarqand viloyati Ishtixon tumanida ekan akalar, bu texnikamiz yakka o'zi sotiladi. Xullas kalom, batafsil ma'lumotni ekranda ko'rib turgan murojaat uchun raqamlardan telefon qilib olishingiz mumkin. Texnikamiz ishlab turibdi, hamma joyi soz, hech qanday xarajat yo'q deyapti akamiz. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 60 million so'm ozmos kami bor deyapti akamiz. Batafsil ma'lumotni murojaat uchun telefonlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin akalar. Bu akamizda yana bitta ajoyib sostenada bo'lgan MTZ 83 kolosali yana bitta texnikalari bor ekan akalar. Video davomida tomosha qilishingiz mumkin. Uni ham sotaman deyapti. Uni ham kelishilgan narxlarda, ikkalasini ham kelishilgan narxlarda bitta joyda bo'lsa sotib yuboramiz deyapti akamiz. Batafsil ma'lumotni yana ekrandagi murojaat uchun telefonlaridan telefon qilib olishingiz mumkin akalar. Mana bu ikkinchi texnikamiz ham. Bu texnikamizni ham hamma joyi radnoy. Xullas kalom, bu texnikada ham xarajat joyi yo'q, yurib turibdigan texnika deyapti. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, 50 million so'm ozmos kami bor akalar. Ekrandagi murojaat uchun telefonlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Manzil Samarqand viloyati Ishtixon tumanida ekan akalar.
texnikalarda yakka o'zi sotiladi. Agrotlari yo'q, qo'shimcha agrotlari. Ana endi navbatdagi texnikamizga o'tamiz akalar. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib sostenderda bo'lgan T28 3 kolosali texnikamiz ham sotiladi akalar. Bu texnikamizning manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati Narpay tumani degan akalar. Batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin. Yana qolgan murojaat uchun telefonlarga telefon qilib akalar, bu texnikamizning narxiga keladigan bo'lsak, narxi 15 million ozmos kami bor. Texnikada hech qanday kamchilik joyi yo'q, aybi yo'q, yurib turgan texnika deyapti akamiz. Murojaat uchun telefonlarga telefon qilishingiz mumkin.